Assalomu alaykum, do'stlar. Так, sizlar bilan bugun yana Trend 858 Expiry'damiz 6 million 300 bilan. Hozir, o'rtoqlar, bitta narsa bo'lib qoldi. Срочный pul kerak bo'lib qoldi. Shunga man depozit qoldirib ketgan ekanman nimada. Juda shoshishyapman, to'g'risini aytsam. Tavakkalga hozir mana shu vampir kursda o'ynab turib tavakkal qilaman. Endi hozir срочный pul kerak bo'lyapti. Menga taxminan 10 million so'm pul kerak bo'lyapti. Hozir tez-tez o'ynaymiz 5-10 daqiqa. Сходу bitta o'sha video ham qilib yuboray, kontent qilib yuboray dedim. Sizlar uchun просто o'xshab beradimi, yo'qmi? Срочный shoshayotgan paytda без азарт, без ничего, просто срочный ga pul kerak bo'lib qoldi. O'rtoqlar, ko'ramiz, o'yinni hozir kuzatamiz. Короче, ataga o'xshab berish kerak. Bu Expiry kontora, короче, hech подводить qilmagan именно vampir kursda. Nimadir berib yuborish kerak. Agar, do'stlar, bugun summani unaqa katta summaga ko'tarib o'tirmaymiz. Короче, hozir o'sha vaqt jihatdan vaqtimiz unchalik ko'p emas. Yarim soat yoki 20 minut o'ynab o'tiradigan vaqtimiz yo'q. Максимальный darajada eng uzog'i 10 minut, а так 5 minutda 10 million bo'lsa, zo'r bo'lardi. Максимальный. Так. Hozir ko'ramiz, do'stlar. Hech narsa bermayapti пока. Yo'q, 7,5 million bor. Yana 2,5 million kerak edi. Yaxshiyam mana shunaqa suvchilarga, o'rtoqlar, mana shunaqa momentlarga ko'rsanglar, mana o'sha depozit har doim qoldirib ketaman. O'sha imkon darajasida 5 million, 6 million, ну, kami 3 million depozit qoldirishga harakat qilaman. O'sha yutgan paytingizda, pul yechayotgan paytingizda kontorada depozit qoldirib ketsangiz, imkon darajasida bu yaxshi narsa. Agar hozir pulimiz kamayyapti уже. Agar hozir pulimiz 2x bo'ladigan bo'lsa, yonimizda ham ozgina pul qoldirsak bo'ladi. Так, do'stlar. Nima deyapti bu? Bilan jalab. Bermayapti-ku, блядь. Tavakkal qilamiz hammaga sizga. Похуй endi. А так berish kerak, bu parod qilmagan. Mana 9 million bor. 110 dan ketdik. 10 million. Yaxshi. Yana ozgina. Yana ozgina kirdi, chiqdi, yechdi, boshqa balo battar 10 milliondan ozgina o'tib ber. Jalab. Просто bu o'yinda hozir qanaqadir bir miya joyida emas, bir kalla bir joyi o'z joyida emas, chunki как-то чуть bosim bilan o'ynayapman hozir. Shoshayotganim uchun bo'lsa kerak bu narsa. А так hozir o'xshab beradi degan umiddaman hozir. Какой-то момент уловить qilishimiz kerak baribir. Давай, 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 давай. Bo'la qol endi, давай. 4x bor. To'g'ri. Yaxshi, 7,5 bomb 8900. Давай, ketdik. Endi berish kerak, do'stlar, endi berish kerak уже. Момент уже vaqtimiz ham kam, judayam kam vaqtimiz. Uzoq потолок, yana 5 minut o'ynay mumkin hozir. Vaqt kam bo'lmasa, mana shu 7 millionni yechib yuboramiz o'zini. Bum bum, mana. Mana o'sha momentlar. Bam. Yana bitta kerak. 11. Tak. Ber. Yana ozgina ber. Давай. To'ppa bo'ldi. Mana yetadi naxuy, mana shu pul yetadi bizga. Короче, do'stlar, videoni sal kechroq 1 soat, yarim soatdan keyin joylaymiz. Barchaga omad tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Promokoddan ro'yxatdan o'tishni unutmang, do'stlar.